Hurmatli aziz tomoshabinlar, men o'zimning kompaniyamga yana bir ajoyib bir san'atkor, kelajagi iqtidorli, ajoyib raqqosa qizimizni taklif qilganman. Marhamat, qabul qiling. Muhammadxon Aminova. Bahodir, mana bajari. Ko'p ishonmang muhabbatga. Men ham yor bo'lmadim Muhammadga. Muhabbatga ko'p ishonmang muhabbatga. Bir bo'lmadim Muhammadga. Opajonlar orzu havas tilasangiz Qo'qonjonga qiz uzating Qo'qonjonga. Opajonlar orzu havas tilasangiz Qo'qonjonga qiz uzating Qo'qonjonga. Qo’qonjonga.